Hammaga assalomu alaykum. Qarshi mashina bozoridan Gentra so'raganlar uchun hozirgi videomizni boshladik. Birinchi 2023 yil ko'rib turgan Gentra'ni qisqacha obzor qilib ketamiz. Bosib o'tgan masofasi hali 1000 ham bo'lmapti, 900 km bo'libdi. Xo'p, yili 23, yangi mexanik korobka Gentra. Abezli. Xo'p do'stlar, kanalda yangi mehmon bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Like'larni ayamay bosib qo'yamiz. Bugun sana 10 sentyabr. Qana, ko'rsak, ko'rsib ketaveramiz. Mina o'tibdi mana yana. Vezmangi telefon. Ochib qo'ysak. Vezmangi telefon chiqqan ekan-da. Xayr. Abez borligini bir ko'rsatib ketaylik. Bo'ldi. Boshqa narsasi uncha qiziq emas, motor to'g'ri. Abezlar bu. Narxi necha bo'ladi? 180 million. 180 million kami bor. So'rashdimi u bukim? Yo'q, hali bugun yopiladi. Bunga tashlasangiz yopiladi. Hali narx chiqmagan uydan ham. To'xtang. Bo'zim. Ish ochiq turaversin hali bozor. Açıp kuruyordu, köpçeliği. Maşine durursun. Bolar ne için? 171 asın. 180 mi? Kaç şey? Hala. Değil mi? Pırlı çıksa, çünkü sonra size. 180 mi? Ha, telefon numarası? 97'li. 319. 02. 02. Assalomu alaykum barcha barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massol olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana bunaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadovaya 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Navbatdagi Gentra avtomobilimiz 2015 yil, yili pastroqdan so'raganlar uchun 3-chi pozitsiya diskalarda turibdimi deyman. Ha. Kraska yo'q, hech qanaqa? Kraska yo'q. 1.5 abazlar bor, metanlar qo'yilgan ekan. Kondisionerlar ishlaydi. Chotka mashina. Dehqonniki. Bu bir tomchi ham yo'q-a bunga? Dehqonda. Dehqonda mashinasi do'stlar. Dehqon. Surxondaryo nomerda turibdi. Egalari ham. Aha. Probek 145 million bo'libdi. 145 million so'rayapti aytilishi. Ha, narxi ham 145 million aytilishi. Aytilishi. Kelishlaring ham joyi bor. Narx chiqmadimi hali? Yo'q. Xo'p, g'ir dehqonligi bilinib turibdi, taxlanmagan, bezalmagan. Narx chiqmagan bo'lmasa? Yo'q, hali narx. Telefon nomer mashimi yozib qo'yaveringlar. 99lik 106 78 76 do'stlar. Ikkinchisi 93lik 931 22 55. Mavzu qilib ko'rib telefon qilaverasizlar. 143 ming yurgan ekan. Ha, yurgani 143 ming bu. Do'stlar, Gentra'ni avtomat korobkasida so'raganlar uchun bitta, ikkita bir joydan chiqib qoldi. Bunisi 2018, bunisi 2022. Ikkalasini ham qisqacha batafsil ma'lumot berib ketamiz, to'liqroq obzor qilib. Xo'p, ikkalasiga ham amerikankalar qo'yilgan ekan. Kraskalar toza, egasini so'radim. Biron joyda petno bo'lsa ko'rsatib ketaylik ikkalasiga ham dedik. Yo'q, kraska toza. Bu metanda, bu propanda. 48 talik tabletka balon, bu 90 talik temir metan. Buni ko'ramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Aga qo'shib o'chira olasiz. 1.5 ABS bor. 4-chi pakelangan ekan propan. Kondisionerlar hamma yog'i joyida. 2018 bo'lsa ham holati tiniq turibdi. Putlari bor. Tayyorlovka bormi deyman? Bor. Lyuk. Tayyor salonlari ham do'stlar. Ko'rishlaringiz mumkin. Monitorlar qo'yilgan.
Yurgani 150 ming bu. Şumkalari bor ekan eshiklariga. Qayrib o'tib ketsak sinib ketmasdi, ha? Sinib ketmaydi. Optralar qo'yilgan. Etnosi ham yo'q, hech qanaqa bunga ham. Yo'q. Xo'p. Buni ham orqa tomondan boshlab ketamiz. Bunga ham optrofaralar qo'yilgan ekan do'stlar. Balonlar holat yaxshi. 3-poyezd diskalarda avtomat bu ham. Bu metan dedi lekin. Xo'p, metanlar chiroyli qilib nimalar tikib qo'yilgan ekan. Chekollari yopiladigan qilib mana bunday. Şimdi akan o'z yopiqlari. Bu bir xonali uy ekan, tutashdi. Orqa tomon tayyorlagan. Xo'p, salonini gapirmasa ham bo'lar ekan do'stlar. Buni qaysi pasaytirsam? Salonni ko'ringlar. Chexollariga mos ekan mana bu. Laminatsiyadan chiqqan. Mana shu yergacha. Malibu 2 bar. Malibu 2 rul. Yurgani 28 ming bo'libdi do'stlar. O'zining radio magnitofonlarida 909 pultlar qo'yilgan, lyuklar bor. Xo'p, bunda shumka yo'q, buni eshiklarda shumka bor ekan do'stlar. Xo'p, rubish. Aha. Metan 4-chi paketlarni zo'rdan mana boy oydim. Endi aka narxlari qanaqa bo'lyapti? 2018 ni 170 million so'rayapsiz, kami bor, ha? Xo'p, 22 chi? 210 deymiz, buni ham kami bor, kelishamiz. 210 million aytilishi kami bor. Bermagan narxlar bo'lmagan hali, ha? Bu yog'i endi bozor hali ertachadan kelib olganmiz o'zimiz, ha? Ko'ringlar, ma'qul kelsa gaplashib olaverasizlar. Variantlari bo'ladimi? Ha, bo'ladi, avto kredit qilib. Ikkilamchi yo'li bilan chiqarib beraverasiz. Telefon nomeringiz? 88-lik 310 00 16 do'stlar. Savdolashib olaverasizlar. Do'stlar, boya Gentra'ning avtomatlarini ko'rdik. Endi mexanikalaridan so'raganlar uchun bitta qora va bitta oqidan chiqdi. Ikkalasi ham 2023 pachka mashinalar. Pachka nima degani bu? Komentariyada ham so'raydigan odamlar bor ekan. Yangi, toshkentcha aytganda yangi paket Chevrolet aytib ketaveramiz. Oqini ko'ramiz. Beza bu ham. Beza do'stlar. Mikrofonlar bor. Mikrofonlar bor. Chalg'imasin deb soat top tashlashgan lekin mana. Bunisi ham bezabiz. Buni ham magnitofoni bor. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. Aha. Probeglari minglab bo'ldimi? Aytmadim, yurmaganman. Qancha dedingiz? 78 deb kelishib turgan. Kami bor. Bozordan chiqib eng arzon sotilgani siz yana 1-2 million kamiga sotasiz. Kelishtirib qilib beriladi. 178 aytilishi. Срочно sotilgani uchun срочно yo'lga qilib beradi. Telefon nomeringiz? 99-lik 342 7200. Oqini xohlovchilar uchun oqidan, qorasini xohlovchilar uchun qorasiga so'rashlaringiz mumkin. Navbatdagi Gentra avtomobilimiz 2020 ga 2021 turgani. Pro 5 metall ustunlikka qilingan ABS-lar bor. Konditsionerlar ham joyida. Bu avtomatimi deyman-a? 3-chi poyezd avtomat korobka 73 ming probegda.
Çekol poli yapıp takı oluş gereği gene. Narxini hiç bilmiyor ki. Buraya 80 milyon. Oti veriladi. Hazır. Yangi 23 mekanikan narxi de. Ne? Xuddi shu pulga mexanikasini yangisini olsanglar bo'ladi. Hozir bu avtomati 20 ga 21. Kuzov 21, texpasport 20. Bular necha pul mashina? Kelishamiz aka. Bermagansiz bo'lgan? Yo'q, birinchi bo'lgan. Birinchisi. Telefon nomeringiz? 98. 98li? 88. 808. 0771. 0771 savdolashib olaverasizlar do'stlar. Tanlov o'zlaringizdan. Hop, yili 2022 dedingiz-a? 22. Navorot qilingan ekan polni. Nimalar qilingan bir aytib keling ham? 906 mejikar qo'yilgan, kurugoy tonirovka ruxsati bor. Keyin mana radiatorga 2 ta ventilyator qo'yilgan, optra, keyin orqaga Amerika, oldi Amerikanki orqa optra, keyin 90 talik koreyski baloni bor, keyin 16 lik diski yangi balon, monitor, garaj amortizatsiyasi bor, qo'shib beramiz. Xullas, navorot chiqib tayyor mashina ekan-a? Tayyor. Kraskachi? Kraskasi yo'q. Avval joyi chotdi. 1 pul mingga. Pozitsiya 3 avtomat, ha? Xo'p. Yurgani qancha dedingiz? 42000 yurgan. Monitorlar hamma yoq tayyor. Bitta sijinaga chexol qadab qo'yishimiz kerak ekan. Xo'p. Skapot ochirsangiz, men bagaj ko'rib olay. Tosantali dedi, buni adashmasam koreyski temir metal. Zapaskalar ham yangi turibdi. Zapaska balonlar tushmagan-a? Bro 5 4-chi pakelini metan. A biz kondisionerlar dvoyno radiator qilingan dedingizmi? Mana buni. Ikkita ventilyator qo'yilgan qo'shimcha. Kondisionerlari. Yaxshi, mana qizib ketmaslik uchun. Anamiz ham yangi qo'yganmi? Qanchalar 3 oy bo'lgan. Otdim akkumulyatorni. Akkumulyator ham 3 oylik hali yangi ekan. Narxi necha pul? Narxi endi 215 deymiz, kelishamiz bo'ladi. 215 kami bor. Qancha kami bor? Qancha bo'lsa beraverasiz. Nima qildi o'zi? Kimdirlar so'radimi? 12 10lar bo'lsa o'sha atrofiga aloqalamiz dedim. Narx 210 million. 210 millionlar bo'lsa bitib qoladi. Telefon nomeringiz? 93li. 202. 202 16 10. 16 10 savdolashib olaverasizlar do'stlar.